Assalomu alaykum, assalomu alaykum siz do'stlar. Bugun sizlar bilan men Yunasha Maestro 13 do'stlar. Xo'sh, bugun akalar, bugun o'zimizga o'zimiz выживание qilamiz. Akalar, uyim kuyib ketgandan keyin shunaqa qurdim. Xo'sh, ketdik qani. Yip, yangi boy ketdi. Voy, бля. Kiyimlarni kiyib olaylik. Ikkita olaylik. Hozir boyni yoniga ish so'rab boramiz. Ketdik. Assalomu alaykum, boy aka, yaxshimisiz? Yangi boymisiz siz? Ha? Ha. Ha, bitta ikkita ish bering a. Yaxshi narsalardan bering a. Men ham bitta ikkita pul topay. Ha, uyingizni ko'raylikchi. Xo'sh. O. Zo'rlaymiz akalar. Oh. Olmos uxlaysiz, короче. A, qoch, qoch. O'sha akalar boyni olmasni. Qo'y joyga. Nima qilasiz? Hamma narsa. Yeb boy. Ay, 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 bo'ldi, bo'ldi. Aql qilib. Bo'ldi aka, mana, mana, yaxkim, yaxkim, yaxkim. Kiring, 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 kiring. Mana, boy aka, boy aka. Uzr, uzr, uzr. Mana ko'zingizni qo'yyapman, aytib qo'ying. Bo'ldi, men ketdim. Ish bermaysizmi? Yo'q. Hech bo'lmasa daraxt chopishga ish bering. Bitta ikkita to'rtta olmoscha berarsiz. Bitta ikkita olmoscha berarsiz. Akalar, siqina boy. Tursin. Ha. Короче, tushundingiz? Tushunding-a? Qoch, boy, boy, bachcha. Qochib ketdingizmi? Yo'q, ey. Keyin. Hasis boy. Ko'rsan. Boy aka, ish bermaysizmi? Menga. Yo'q. Ish bering. Yo'q. Oh. Bo'pti, qani, bitta yuzni ko'rsating. Bitta yuz. Ey, bo'l, bo'l, akajon, bo'l, bo'l. Akajon, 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 bo'l, aka deyman. Bo'ldi, kiring ichkariga qani. Mana boy, boy, mana uyingizni tozalab qo'ydim. Mana kirish joyi. Mana kiring, kiring, kiring. A, kiring. Yo'q. Ha, mana shu yerda ko'rsam bo'ladimi? Ha. Kirsam bo'ladimi bu yoqqa? Ha. Aniqmi? Hech bo'lmasa boy aka, bitta toporingizdan bering. 64 ta daraxt chopib kerak, 32 ta ham, 10 ta ham chopib kerak. Bitta almazga arziydigan bo'lsa, yepilgan. Bo'ladimi? Xo'p, mayli. Bo'pti. Bering tez-tez, xasis bo'lmang. Bo'pti, nechta chopib kerak? 10 ta. Bo'pti. Hozir kelaman. Bular olmasini qo'yay. Nima deding? Bo'l, bo'l, uzr, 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 uzr. Bo'l, bo'l, hazillashdim, hazillashdim. 10 ta chopamiz, xasis bo'ldi. Shu bo'l. Asos yangi bo'l bo'lsa. Yana bir saqlanligini qiladi. Ko'radi hozir. 10 ta emas, 9 ta bo'ladi. Assalom, aka, boy aka, kechirasiz. Bu eshitmadim deb hisoblang, bo'ldi. Mana, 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 mana. Mana 9 ta daraxt. Mana 9 ta daraxt, mana boltangizni ko'tingizga tiqing. Nima deding? Ha, nima, bir gap qilsammi? Oh. Oppali. Ey, bo'l, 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 jonim kam, jonim kam, bo'l, jon. Ha, bo'l, bo'l, aka, aka, bo'l, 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 bo'l. Bo'l, ta'zim cho'kaman, ta'zim qilaman, ta'zim qilaman, bo'l, bo'l, bo'l. Akajon, kechirasiz. Kanalimda 1000 ta obunachi bo'lishiga ozgina qoldi. Obuna bo'lasizmi? Aniqmi? Ay, ay, ay. Ha. Qarang, lekin. Bo'l, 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 bo'l. Bo'pti, boy, boy aka, bo'l, boravering uyingizga. Yo'qoling, kelmang. Akalar, zo'r narsa qilamiz. Uni uyga jo'yamiz. Tavsiya beramiz akalar. Mana daraxt. Boy aka. Ha. Sizga borku dahshat narsa olib keldim hozir. Nima? Hozir. Yuziga bitta narvon yasab beraman, bitta чётко qilib. Xo'sh. Narsalarni o'g'irlamaysanmi? Yo'q, boy aka, bilmayman. O'g'irlamasligim mumkin. Aka, лох qilamiz hozir. Xo'sh. Bitta narvon nechtalik bo'larkan? Yetarkan. Kirsam bo'ladimi? Ha. Bu yoqqa keling, siz meni kuzatib. Oy oy oy. Mana akalar boyni o'ynayman. Bo'ldingmi? Tez-tez Ha, chiq. bo'l. Baqirmang boy aka buncha. Hech bo'lmasa bitta ikkita almaz bering, пожалуйста. Yo'q. Ama. Eshigingizga nima qilgan eshigingizga? O'zing bilasan. Bilmayman. Bitta yashirin sandig'imiz bor, akalar. Ulaymiz bu narsalarni. Shu mana yashirin sandig'imiz aka. Qolmasligi. Boy aka, menga bitta o'g'irlik bering. Ketdim uyga o'g'irlab chiqaman. Oh, tegma. Hay, baqirmang. Mayli, 5 ta almazga rozi bo'lasiz. Yo'q. Tezga chiqaman hozir. Qol. Siz meni gapirmaysizmi? Siz boy emassizmi? Gapirasan. Gapiring-da, boy aka. Balo balochaga o'xshaysiz. Yoshingizdagi bir qiziqmi? Xo'sh, uy eshityapsiz уже. Buncha xavfsizlik qilasiz, ikkita bolt bering kanoningizdan. Qoch, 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 qoch boboy. Voy shakalar. Короче, qachon ketisharkan? Xo'sh. Shakallar bugun boyni o'g'ri uyiga o'g'irlikka tushamiz kechga. Qo'yay. Xasis boyni o'g'irlik. Nerede bu işte? Yo'q. Ketdik. Xo'sh, xasis boy. O'maramiz. Boy aka eshitib turibmiz. Yo'qoling. Voy. Nima qilay? Короче, o'zingizni boshlamang, tushundingizmi? O'ynayapti. Uyingizga o'g'irlikka tushyapman, men ketdim, короче. Tegma. Yuksan bo'lma bo'ldi. Urib ketaman. Mana boy aka eshitib olmadi, mana xohlasangiz ko'rib turing. Ko'rdim. Boy aka xasismi? Yaxshi oladi. Короче, akalar, bugun bizlar akalar uning uyiga bugunchalik o'g'irlik tushamiz. Iltimos bildirib qo'ying, umiddaman. Boy aka, bo'ldi, jonim kam, boy aka. Boshqa joydan tirilib ketib qolishi mumkin. Bo'ldi, kechirasiz boy aka, bo'ldi, boshqa gapirmayman. Ko't boy aka. Boy aka. Yomon. Nima deyapsan? Nima qilib qo'yaman? Verstagingizni bitta verstak bering, boy aka, пожалуйста deyapman. Aka, пожалуйста qilyapman, короче, bor-ku. Ketdik. Xo'sh, akalar, bugun Xo'sh, tezroq. Boyni uyini o'maramiz bugun kecha. O'marib, bunaqangi o'maramiz. Buni ko'rmasligi kerak akalar. Ketdik. Boy aka. Ha. Assalomu alaykum boy aka, yaxshimisiz? Yaxshi. Aka, bitta ish so'rab kelgandim sizga. Uyingizga safarga ketmaysizmi? Safarga. Yo'q. Ish bering. Ko'p emas, oyiga $1000dan. $1000 debman. Sakkizta olmosdan, aka. Mayli. Bo'ldi, ketdik. Xo'sh, nima qilish kerak? Uyingizni tozalash kerakmi? Nimasini tozalay? O'zi uyimiz biling. O'zi bir uyingiz latta bo'lsa. Nima deyapsan? Mu Bo'l. gaping bormi? Ha. Bo'l, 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 voy, kechirasiz, kechirasiz. Kechirasiz, kechirasiz, bo'l, bo'l. Bo'ldi. Короче, siz daraxt chopishga ketavering. Men siz anavi tozalab qo'yaman, maylimi? Ha. Bo'pti, mayli, ketavering. Ha. O'sha boyni uyini o'maryapmiz. U uzoq safarga ketdi. Tish, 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 tish. Qoldirma. Bir chaqayam qoldirma mayli. Ketdik. Xo'sh, qochdik, qochdik, qochdik. Xo'sh, xo'sh. Ye uyimga. Boy aka, sizni uyingizda tozalayotgan payti qanisiz, boy aka? Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Boy aka, uzr, uzr. Sizni uyingizga anaqa qilgan paytim borku, o'g'ri ko'p o'g'irlab ketdi narsalaringizni. Aka, bu xohlasangiz borib kirib ko'ring. Aka, aldayotganim yo'q. Hozir qilib kirib ko'radi keyin. Ha. Aniq, boy aka. Ha. Baqing, boy aka. Короче, hey, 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 hey. Boy aka, nima qildingiz? Yoningizgacha boraman men endi men sizni. He. 101 100 kilometr bo'lsa. Qaydan topaman endi uni men? O'ldirib qo'ydi akalar. 400 metrga topaman. Xo'sh, akalar, videoni borib yoniga borib bo'lgandan keyin yoqaman. Xo'sh, akalar, men uni uyini qidirib topa olmadim. Ancha kilometr bosdim, lekin topa olmadim. Xo'sh, akalar, bo'lmasam videoni shu joyda yakunlaymiz. Xo'sh, do'stlar, videosini kommentariyada yozib qo'yinglar. Like bosinglar. Unga videoda hammaga xayr.